맞죠? 믿는데? 스파이시브. 아살람 알레이쿰. Assalamu alaykum. Bugünkü dersini yan başlayalım. Bugün hazır hemkarların koşuluşunu biraz küçük duramaz. 8'de hemkarımız koşuldu. Az güne kütemez. Ve ki başlayalım. Daha kalası. Bugünkü 5. webinarımız sablanadı. Berçek kirgenlige assalamu alaykum diyemem. Добрый вечер. У вас уже вечер, у нас день. Кимнадыр кечасы болды, кимнадыр халы күндүз, бизде халы күндүз, яп-ярык хамма як. Добрый вечер, Наталья. Хайрлы кеч, Рошан аке. Вебинарда катнашканыңыз менен рахмат деймин, катнашканыңыз үчүн. Az yine kütüğümüz. Kim kayırdan? Şu hatta az yine yazışıp dursak. Kim kayırdan? Geografiya. Bunu bulsak. Rahman ve Ayşe. Dobri vechir. Dobri всем. Здравствуйте. Уже 24 человека у нас в кабинете. Вебинаре. Всем, всем добрый вечер. Здравствуйте. Сегодня последний день без камеры. На следующей неделе будет обязательная камера. Будем использовать камеру. Сегодня последний день. Извиняюсь за это от вас. Извиняюсь. Буду в следующей неделе с камерным компьютером пользоваться. Кинги хафта альбатта. Камерадан фойдаланамыз. Албатта камера болушу керек. Кейинги хафта бунун үчүн силерден узур сурайман. Ким кайердан? Кто из какого города здесь участвует? Да. Постараюсь сегодня тоже без камеры использовать экраном. С вами будем у Павла, да, Казахстан, да, у нас здесь бизде хозяй Казахстанный хамкорларымыз жудеям көп, из Хорезма, Узбекистан, Павлодар, вот, Лаззат. Я вас очень много слышу, Лаззат, да, Павлодар, вот, Казахстан. Albatta Qozog'istonli hamkorlarimiz juda ham kuchli liderlar mana shu proyektda ishlashyapti. Вот O'zbekiston Marina. Привет. Привет, Марина. Мариночка, это мой партнёр, да? Не так ли, Марина? Вы мой партнёр с казахской ветки. Да. Demek katnashayotgan odamlar kamchilik bo'lsa ham mayli bugungi mavzuni boshlaymiz. Sandigul boshlaymiz. Добрый вечер, Sandigul. Самый judayam kuchli lider, самый сильный лидер, Sandigul. Я каждый вас вашу имя слышу здесь. Проекте. Харкин, Смиз, Кабриклаш, команда из
Nimasin har kuni eshityapmiz tabriklarni. Juda ham kuchli liderlarimizdan biri sandi bu. Da Qozog'iston Astana. Mana shu yerda qozog'istonlik hamkorlarimiz juda ham ko'p va eng ko'p rezultatlar albatta Qozog'iston tarafdan bo'lyapti. Biz O'zbekistonda ham yomon emas, Xudoga shukr. Eng yuqori pog'onada 13-chi o'rinda turibmiz. Jivoy o'chirtda bu yoqda yana Xudo xolasa tezroq daromadlarga chiqib boramiz komandamiz birgalikda. Kamida hammamiz 50 ta hamkor bo'ladigan bo'lsak, 50 ta hamkorimiz jivoy o'chirtga birgalikda o'tib, tez-tez daromadlarni qo'lga kiritamiz. Demak, bugungi mavzuni boshlaymiz. Endi bor qatnashayotgan odamlar barchasi mana shu yerda. Bugungi mavzu barcha uchun qiziqarli bo'lgan, eng kerakli bo'lgan mavzulardan biri bo'lsa kerak deb hisoblayman. Chunki Argus proyektinde boshlash, ya'ni proyektda ish boshlashdan oldin unda unga registratsiya bo'lish bilan bir qatorda birinchi navbatda unga pul kiritish va unda ishlagan pullarni chiqazish biz uchun eng kerakli bo'lgan mavzulardan biri. Demak, men o'zimni yana bir bor tanishtirib o'taman. Ismim Mohinaxon, familiyam Kariyeva, O'zbekistondanman. O'zbekistonning Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanidanman. Ziyoli oilasidanman. O'zim ham kasbim o'qituvchi. Mana 5 yildirki hozirgi davrda internet biznesini turli bir xil jabhalarda faoliyat ko'rsatib kelyapman hozirgi davrda. Eng kuchli ishlayotgan, faoliyat yuritayotgan proyektim bu Argus proyekti hisoblanadi. Va mana shu bugungi mavzumiz asosan Argus proyektida pul kirgizish va pul chiqazish va kashlyoklardan foydalanish. Mana internet biznesiga kirganimizda ba'zan biz tupa kiramiz, kimlarnidir taklifi, bir kunda daromad olasan, 10 kunda pul chiqadi, shunaqa gaplar bilan biz ko'pchiligimiz biznesga kiramiz. Va kirganimizdan keyin uni o'zimiz qo'lga olmasdan kimgadir o'z biznesimizni ishonib qo'yamiz. Mana bugun kun bilan mana shu Galina, Albinalar mana shu mavzuda sizlarga ko'proq ma'lumot berishdi. Ya'ni har kim o'zi registratsiya bo'lish va o'zi pul kiritishni o'rganish va o'sha pulni moliyaviy jihatini tomonlarini o'z qo'li bilan bajarish kerakligini uqtirib o'tishdi. Mana bu bekorga emas, chunki bu yerda katta pullar kirgan sayin orada ya'ni kelishmovchiliklar boshqalar bo'lishi mumkin. Birovni ishlagan pulini kimdir olishi mumkin. Ana shu narsalarga yo'l qo'ymaslik uchun har kim o'zi proyektga kirdimi, birinchi o'rganadigan narsasi u proyektda pul kirgizib, pul chiqazishni o'rganish. Asosan masalan, ba'zi mana shu internet bizneslarini mana shunday proyektlarni ko'pchiligida ishlar ekanmiz. Ba'zan yutuqlarga erishamiz, ba'zan esa kamchiliklar bo'ladi. Mana shu kamchiliklarga yo'l qo'ymaslik uchun asosan biz nima qilishimiz kerak? O'rganishimiz kerak va o'sha yo'l qo'yayotgan kamchiliklarni yo'l-yo'lakay bartaraf qilib borishimiz kerak bo'ladi. 2021 yilda tashkil topgan mana shu Albina Nurbulatova rahbarligida tashkil topgan Argus proyekti hozirgi kunga kelib eng bir ya'ni kuchli bir odamlarni o'z ichiga ola olgan proyektlardan biri hisoblanadi. Proyektga mana 70 mingdan ortiq hamkor o'z ichiga qiziqtira oldi. Mana yaqinda 3-4 kun oldin 70 mingta hamkor bo'ldi. 70 mingta hamkor degan bu oz narsa emas. Proyekt shunaqa kuchli natija ko'rsatyaptiki, odamlar bu proyektga ya'ni kun sayin, soat sayin qo'shilib va o'z faoliyatini yuritib boshlashyapti. Albinani ko'pchilik insonlarga mana shu marketinglarni o'rgatib, o'z moliyaviy turmush tarzini o'zgartirishga yaxshi yordam, mana Albina xonning yordami juda ham katta bo'lmoqda va o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan, bundan biz juda ham minnatdormiz.
biz ham mana maqsadi nima Albinani? Albinani maqsadi shundan iboratki, mana shu proyektga kelgan har bir hamkorni daromadga chiqazishga yordam berish. Va kelajakda har bir hamkor moliyaviy mustaqil bo'lishi uchun zamin yaratuvchi proyektlardan biri hisoblanadi. Albatta, chunki bu yani her bir odam mana şu proyektni boshdan oxirigacha o'rganib chiqsa, bu yerda mavzularni har birta marketingni o'rganib chiqsa, nimadan xoli bo'lmaydi. Chunki bu proyektga 7 ta marketing bor, bir-biri bilan uzviy bog'langan tomonlari bor har birta marketingni. Har birta marketing bir-biri bilan uzviy bog'langan. Ya'ni 7 ta Spartadan boshlanadi. Mana ko'pgina hamkorlar 1 dollar va 3 dollar bilan ish boshlab, mana shu 3000, 5000 dollarlargacha erishib turibdi. Endi mana bugungi mavzumiz biz uchun mana shu proyektda ishni, ya'ni ishlashga kelgan ko'pchilik hamkorlar uchun juda ham bir kerakli bo'lgan mavzulardan biri hisoblanadi. Nima uchun? Chunki har hafta mana hamkorlar mana har hafta pul kirgizish nimamiz bo'lyapti. Nimaga kirgizyapmiz? Proyektga pul kirgizyapmiz. Har hafta pul kirgizish uchun sponsorga 3 dollardan meni kabinetimga kirgizib ber deb o'tirmasdan har kim o'zi aktivatsiya qilishni o'rgansa, nima bo'ladi? Bu hammamiz uchun eng ya'ni dolzarb mavzulardan biri har bittamiz o'zimiz o'sha pulni o'zimiz kirgizishimiz kerak bo'ladi. Chunki har kim har xil fikrda bo'ladi. Bu aktivatsiya albatta kerak. Bu Germesda ishlar ekanmiz, Argus'ning Germes proyektida ishlar ekanmiz, har haftalik 3 dollarlik aktivatsiyani qilib borishimiz kerak. Chunki tezroq natijaga erishishimiz uchun o'sha narsa bizga juda ham kerak bo'ladi. Endi pulni kirgizish uchun avvalambor biza elektron kashelyoklardan foydalanishni o'rganib olishimiz kerak. Yoki bo'lmasam birjalardagi elektron kashelyoklardan foydalanib o'rganib olishimiz kerak bo'ladi. Va shundagina biz o'z ishimizga o'zimiz mas'uliyat bilan qaraydigan bo'lamiz. Elektron kashelyoklarning bir nechta turlari bor. Masalan, kimlardir hali eshitmagan, ko'rmagan, bilmagan kashelyoklar bor. Elektron kashelyoklarni masalan Payer kashelyok, Perfect Money kashelyok, EdvaCash, MetaMask va shunga o'xshagan kashelyoklari bor. Endi qarang, biz asosan bu proyektga Argus proyektiga Payer kashelyogidan foydalanamiz. Asosan qanday foydalanamiz? Mana kabinetni ochganim ko'rinyaptimi sizga? Ko'rinyaptimi? Ekran ko'rinyaptimi hammaga? Ko'rinayotgan bo'lsa aytib yuboringlar, ekran ko'rinyaptimi? Aha. Ko'rinyapti demak. Все, видно-да? Mana ekran ko'rinayotgan bo'lsa, ko'pchiligimiz mana nimadan boshlaymiz? Birinchi marta Payer kashelyogini ustanovit qilamiz. Ya'ni o'zimizni telefonimizga yoki kompyuterimizga mana Payer kashelyogini ustanovit qilamiz. Va Payer kashelyogini keltirilgan elektron, ya'ni USDT kashelyogini kopirovat qilib olib, o'zimizni kabinetimizga mana shu yerda Payer kashelyogini men endi kirib qo'ygandim. O'shaning uchun prim kirgan holatda saqlanib bo'lgan mana kompyuterimga, o'shaning uchun prямой o'sha nimadan boshlayman. Payer kashelyogida turli xil elektron pullarni saqlovchi kashelyoklar bor. Masalan, dollar, rubl, yevro, bitcoin, elektron, ya'ni kriptovalyutalarga o'tadigan bo'lsak, Litecoin, Tether, ya'ni Tron, mana Tether deb aytiladi. Mana shu Tether USDT bu dollarning elektron kriptovalyuta shakli hisoblanadi. Kriptovalyuta shakli. Unga пополнить qilish mumkin yoki вывести qilish mumkin. Endi пополнить qilish degani mana shu biz kabinetimizga saqlab qo'yadigan pul, ya'ni TRC20 USDT deb aytiladi. Yana bitta nomi USDT ni biz
kabinetimizde saklanıp kılarız. Bunu saklanıp kılıştan aldın, birinci, bana şu yerde TRC 20 numarasını saklanıp kapiravat kılıp olamız. Bizge ERCK 20 kerek emas, bu ondan keyin genime kerek emas, biz asosan 100DT'den yani TRC 20'den faydalanamız. Ve kabinetimizde kiramız. Kabinetimizde nastroyke yani bölmesini basarız. Nastroyke bölmesini basgenimizden keyin biz bana kaşiluklarını nastroik kılabilen joyga sahrani kılıp olamız. Mana Tron adres de baytıladı. Endi bunu Tron, 100DT, harkıl nomlar bilen nomlanadı. Ve sahrani kılabilen kaşilukumuzu mana şu yölde kumaklamız sahrani kılamız. Nama uçun gerek boladı. Asosan sahrani kılgenimiz bizge pulni çıkazışımızda huddu mana şu kaşilukya çıkazışımız mümkünlüğünü yani fakat gene mana şu kaşilukya çıkaza olamız mümkün emas çıkaza olamız. Endi biz kabinetimizde pul çıkazışını birinci kursattık. Yani mana şu joyga çıkazamız. Endi biz kabinetimizde pul kirgizmoqchimiz. Onu qanday amalga oshiramiz? Pul kirgizishimiz uchun kaşilyuk degan razdel yani bo'lmani bosamız. Kaşilyuk bo'lmasini bosganimizdan keyin mana bu yerda Paponit 100DT TRCK 20 degan nima keladi? So'z keladi. Bu yerda ya'ni Paponit ya'ni 100DT orqali Paponit qilamiz. Endi biz payer kashilyogimizda biz asosan botlar orqali yoki bo'lmasa boshqa valyutchiklar orqali biz nima olamiz? Dollar sotib olamiz. Yoki biz botlar orqali asosan bizning komandamizda botlar orqali biz Telegram botlari orqali dollar sotib olamiz. Endi o'sha dollarni biz birja orqali 100 DT'ga aylantiramiz. Qarang, 20 dollar pulimiz bor bizni dollar hisobida. Endi unga biz 100 DT sotib olamiz birjada. Kimlardir telefon orqali foydalanadi, kimlardir kompyuter orqali foydalanan. Qarang. Mana bu yerda biz kupit 100 DT. Mana shu joyga 20.79 dollarimiz bor. Ya'ni 20.79 dollarimiz bor. Mana shu dollarga biz nima olamiz? 100 DT sotib olamiz. Mana uspex. Mana qancha mana qancha 20 dollarga 20 dollar 79 sentga biz 20 dollarlik 100 DT sotib oldik 1.1ga. Endi ana shu narsani biz kabinetimizga mana shu sotib olingan 100 DT'ni biz kabinetimizga tushirishimiz kerak bo'ladi. Bu qanday amalga oshiriladi? Mana buni nimada videoda ko'rib olamiz. Biz demak 100 DT'ni sotib olishni ko'rdinglarmi? Mana 100 DT'ni qanday sotib olish mumkin? Ko'rdinglarmi? Videoda как можно покупать доллары на доллара этот 100 DT Tron Chain этот. Mana ko'rdinglar. Ko'rinyaptimi barchaga? Всем видно, да? Всем видно, а то только я говорю, видит ли все. Ko'ryapsizlarmi, yo'qmi? Bir ozgina so'rab olay. Ko'ryapsizlarmi? Tushunyapsizlarmi? Ну ладно, видно все. Endi пополнить 100 DT TRC 20. O'shani bosamiz. Qancha pul kirgiza olamiz? Qani mana shu yerda qani. Biz 15 dollar deb yozamiz. 15 dollar. Chunki 20 dollar desak bizaga nima bo'lmaydi? Ya'ni shotimizda yetmay qolishi mumkin. Komissiyasi bor. Mana 15 dollar, 16 dollar, 10 sent deb keladi. Endi qarang. Mana shu yerda mana shu kashilyokni kopirovat qilib olamiz. Kopirovat qilib, ya'ni kopiya qilib olamiz. Chunki bir so'zi ham nima bo'lmasligi kerak, xato ketmasligi kerak. Mana kopirovat. Endi mana bu yerda keltirilgan summa. Biz 15 dollar deb yozgan edik, lekin qancha bo'ldi?
16.10.267. Mana şu summanı tiyma-tiyin yazıp olish kerak. Her bittasini yazıp olish kerak. Nima uchun? Xato ketmasligi uchun. Ya'ni mana shunga hozir to'ldiramiz. Endi payer kashelyogimizga o'tamiz. Payer kashelyogimizda 20 tronchi, ya'ni tron bor, 100 DT bor. O'shani biz mana shunday holatda o'tkazib beramiz. Mana. Kapirovat qilgan kashelyogimizni mana bu joyga vstavit qilamiz. Yana bir bor tekshiramiz. Ya'ni u boshi va orqasini tekshiramiz. Yana bir bor tekshirib o'tamiz. Ya'ni mana xuddi o'sha narsa. Tekshirib o'tdik. Endi summani mana bu yerga nima qilamiz? Yozamiz. 16 bukun 102.67. Mana shu, demak qancha bo'ldi? 17 dollar biz kabinetimizga tushiramiz. 17 qarang, 15 dollar yozdik. Nima bo'ldi? 17 dollar qilib 17.6 dollar qilib tushiramiz. Перевести bosamiz. Перевести. Yana bir marta bosamiz. Mana uspeshno vypolnen, ya'ni vyvod, ya'ni uspeshno bajarildi degan ma'lumot keldi. Mana ko'rdinglar? Keyin yana kabinetimizga o'tamiz va pastdan tekshiramiz. Qayerni tekshiramiz? Qarang, mana shu yerda ajidaniya platija degan so'z bor. Ya'ni bizni kabinetimizga mana 15.12 summa bo'lib tushadi, 15 dollar bo'lib tushadi. Lekin bizda nima bo'ldi? 16 dollar qilib olamiz. Payer kashelyogdan esa 17 dollar bo'lib komissiyasi bilan chiqadi. Mana shunga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Asosan platformada 10 dollardan kam bo'lgan pul platformaga, ya'ni Argus'ga kiritilmaydi. Minimalni summa 10 dollar bo'lishi kerak. Shuning uchun har hafta 3 dollardan kirgizish odamlarga, ya'ni qiyin bo'lganligi uchun haftasiga 3 dollardan kirgizib bo'lmaydi. Shuning uchun oyiga bir marta 12 dollar kirgizib, ya'ni bir oyda nima qilib o'tirishimiz, ya'ni oylik to'lovlarni kutib o'tirishimiz mumkin bo'ladi. Endi bir pas kutamiz. Mana shu bir pas mana shu kabinetimizga tushishini kutamiz va sizlar bilan keyinchalik yana davom qildiramiz. Mana shu nimalar bo'yicha savol-javob beringlar bo'lsa, marhamat beringiz mumkin. Proyekt bo'yicha yoki bo'lmasa mana shu pullarni kirgizish, chiqazish bo'yicha savollaringiz bo'lsa, savollaringiz berishingiz mumkin. Albatta javob beramiz. Bir pas kutamiz. Tushunarli bo'ldimi sizga pulni qanday kirgizish va qanday chiqazish? Chiqazishni ham hozir o'rgataman. Mana kirgizganimizdan keyin chiqazishni ham men sizlarga o'rgataman. Mayli bir oz kutishi mobaynida biz nima qilishimiz mumkin? O'sha amaliyotni bajarishimiz mumkin. Mana asosan 10 dollardan kam bo'lmagan pul chiqazishiladi. Kashelyok nimasiga kiramiz. Mana kashelyok. Pul asosan 24 soat ichida mana vivesti bo'lmasini bosamiz. Vivesti. Mana bu yerga summa yoziladi. Summa yoziladi. Qancha? Masalan 10 dollar, например. Mana boya kirgizgan kashelyogimiz mana bu yerda joylashgan va mana bu yerda o'zingizni finansiy parolingizni yozasiz. Majmuat qilasiz mana bu yerga, chunki 10 dollardan kam bo'lgan pul chiqazib bo'lmaydi. Mana bu yerda 8 dollarim bo'lgan uchun vyvod qila olmayman. Komissiyasi 4%. Mana shuni e'tiborga olish kerak. Komissiya 4% va sizni o'sha chiqazishga qo'ygan pulingiz 24 soat mobaynida, ya'ni
nimaqiladi, vivodga qo'yiladi va 24 soat mobaynida mana shu avtomatik tarzda ya'ni chiqaziladi. Men o'zim qayerga chiqazadigan paytimizda chiqazganman, o'sha 24 soatda bemalol kelgan. 100 DT'da ham bemalol foydalansa bo'ladi. Tushundingizlarmi? Всем понятно, да? 48-da hamkorimiz bu yerda o'tirdi ekan. Bemalol mana har hafta haftalik aktivatsiyalar uchun bemalol mana shu webinarni qayta-qayta ko'rib, o'shandan foydalanib, ya'ni foydalanishingiz bemalol mumkin bo'ladi. У вас вопросы есть по этому тему? Bu mavzu bo'yicha savollaringiz bormi? Ko'pchilik hamkorlarimiz qanday kirgizamiz pulni deb savol berishadi. Albatta, hozirgi davrda mana shu eng qulay bo'lgan, ya'ni Payeer tashkilotidan foydalansak bo'ladi. Aslida Binance birjasidan ham foydalansak bo'ladi, chunki Binance birjasida ham yoki boshqa birjalarda ham mana shu USDT kriptovalyutasi mavjud. U asosan dollar o'rniga yuradi va o'sha dollar o'rniga o'sha nimadan foydalanishimiz mumkin. Mayli pulimiz tushguniga qadar biz yana bir tekshirib ko'ramiz. Кошелёк разделiga kiramiz. Кошелёк разделiga kirib, mana пополнитьni bosamiz. Hali ожидание платежа turibdi. Xudo xolasa tushib qoladi. Ungacha biz mana shu nimada sizlar bilan ya'ni nimani o'tkazishimiz mumkin. Savollaringiz yo'qmi? Что не видно? Ko'rmayaptimi? Не видно, да? А меня не видно, да, у меня камера сломался, поэтому скоро будет на следующей неделе, у меня новый компьютер будет, я буду всегда видно и слышно, доступным буду. До следующего недели немножко подождем, подождем немножечко. А экран видно, да? Экран видно всем, по-моему. У нас рандом этот розыгрыш. Пока подождем, да? До этого можем сделать розыгрыш. Вот у нас сколько человек в комнате. Сейчас посмотрим. Канча хамкёрн бори кенлигина. Мана хозыр ko'rib olamiz. 51 ta hamkorimiz bor ekan. Albatta bu mavzu hamma uchun aktualni mavzu hisoblanadi, chunki mana shu nimada juda ham kerakli mavzulardan biri. Da, Rafisa, это оказывается наш знает по-узбекски язык, очень актуальный, вот важная тема, да, всех узбекских узбеков нужно понимать, и всем самому надо изучиться. Хаммани яъни мана шу керак бўлган мавзулардан бири. 51 та ҳамкоримиз бор экан. Уни қандай бирдан то 51 гача мана бу ерда ёзамиз. 51 та ҳамкор, 51 человек у нас тут. Ещё раз посмотрим. Яна бир марта кўрамиз. Да, 52 уже одна пополнилась. Яна битта керек болады. 52-та хамкорымыз, 52-та. Бисмиллахи рахмани рахим деп башлаймыз. У нас так прилично. Шунака деп башлаймыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Все, пошли.
50-ci rəqəmli həmkarımız 50-ci номер у нас. Откуда будем считаться? Да, снизу. Шукурова Анастасия. 52 человека у нас. Шукурова Анастасия выиграла. Вот Анастасия, напишите сюда ID. Напишите свой ID. Анастасия, поздравляю вас. О. Вот. Я напишу 65-402. Вот. Следующий выигрыш. Кто будет выиграть? Напишите, кто будет выиграть. Сейчас сколько человек? О, 53 человека сейчас. Давайте следующий будем написать 53 человека. Или гюшта хампер. Хампер каднаш яптекен. Или гюшта хампермыз. Инде кенге розыгрышта. Унда башладик. Бисмиллахиррахманиррахим. Кеттик. 24-й. Это 24-й. Откуда будем считать? 24-й спереди будем считать, да? Алдыннан. Алдынамыз, юқарыдан санымыз. 24-й. Вот Касумов Мурат. Касумов Мурат. Напишите ID, пожалуйста. Поздравляю, $10 арг. Вай. Все команды. Рафиса, это ваша команда, да? Поздравляю, Касымов Мурат. О, вот. У вас ID-код очень интересный. Номер из ЖДН Тройлиги. Кен Касымов Мурат. Наверное, у команды Сандигуль. Это ваша команда, наверное, да? Да, поздравляю. Последний вот охерге, яни омадли инсонымыз макламыз. Омадли инсонымыз охерге ким екен? Хазы көрәмиз. Енді хазы нечті адам катнашаткен көрелік. Енді 56-та қарайын ахырге қарап қамма катнашапты. 56-та хамкер. Чүнкі қамма фақат сауға үшін келеді ме дейме? Вебинар үшін ме сауға үшін. Сіз 55-й. 55. Вот. Кто? Счастливчик, да? Риос. Эльвира Гес. Да, Эльвира Гес. Гес или... Нет, да, 55-й. Это Эльвира Гес. Охрене карат. Или ёлтита букетте. Эльвира Хон, напишите нам ваш ID. Поздравляю, Эльвирочка. Вы выиграли $5. Ну, все равно это кто-то, у кого-то все равно $5, но это... Якын күрләді розыгрыш бумас екен. Почему? Не знаем.
Будем вам этот біліп айтып береміз. Мынау үшін екендігіні тез біледі. Аха. Молодцы. Тез біледі. Хамамыз үшін керекли, лекен вебинарға қатнашыш. Әлбетті, мана бітті нәрсені өргеніп осайқан, бұл өзіміз үшін жүдеген. Барча, Эльвира, напишите свой ID, посмотрим, что ожидает или уже оплачено, ожидает платежа. Халикетик кутиапты. Вот. Этот номер тоже счастливый номер. 508. Все. Поздравляем. Барча хамкерлерне, яни бу мана сова иге буянликлар билан табриклейман. Кейинги дарсларда албатта сова учун кирмейбиз, албатта шунака эмасмы, факат сова учун эмас, проектни, яни мавзу ҳақида ўқиб ўрганиш учун. Масалан, бугунги мавзу кўпчилик bilmeydi. Qanday chiqazamiz degan savolni har doim menga berishadi. Qanday chiqazamiz? O'rgatasizmi? Men nima uchun bu mavzuni ilgari surdim? Chunki bizda hali mana shu hamkorlarimiz hech qaysi pulni qanday kirgizish va qanday chiqazishni bilmaydi. Asosan o'zim yordam beraman. Endi mana shu ishni ham ular o'zlari o'rganib olishi uchun o'zlariga o'rgatish uchun mana shu vebinarni men o'tkazishga qaror qildim. Chunki hamma uchun kerakli bo'lgan mavzu o'ziga tushgan pulni albatta o'zi chiqazib olishni o'rganishi kerak. Shuning uchun ham men mana shu mavzuni ilgari surdim. Sizga ham ma'qul bo'ldi deb o'ylayman. Bu mavzu hali ожиданияда turibdi ekan. Albatta, mana ожиданияда turibdi. Ko'rinayotgan bo'lsa, ожиданияда. Вот, стоит на ожидании. Yarim soat, 1 soatning uzog'i yarim soat ichida tushib qoladi, lekin baribir pul tushadi kabinetimizga. Biroz kutishga to'g'ri kelsa ham, pul albatta kabinetga tushadi. Вам тоже спасибо. Вот Гузал ханны хам өзбек тілін өргенішке мана өрген яптылар. Вам тоже спасибо большое, что вы нас тоже учитесь вот проводить вебинары. Вам тоже огромное-огромное спасибо. Огромное спасибо Альбину, что создала такой замечательный проект, маркетинг, замечательный. Можно тут зарабатывать огромные деньги. Всем удачи, хамаге, хайли кюн тилейман. Мана, агар кутишни хохласак, мана охиргача кутамиз десек кутамиз. Лекин баribir тушади. Энди кечгача ҳам кутиб қолишимиз мумкин. Шунинг учун барча-барчангизга вебинар ҳақида саволларингиз йўқми? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, unda hammangizga katta rahmat aytaman. Mana shu vebinarga qatnashganlaringiz uchun hammaga xayrli kun. Keyingi vebinarlarda video orqali da meni zavod Muhinaxonda video orqali sizlar bilan uchrashib qolaman degan umiddaman. Keyingi darslarimiz albatta video orqali bo'ladi, chunki keyingi seshanbada kompyuter keladi. Unda mayli, kutamizmi? Yo kutamizmi pul tushishini? Если хотите, будем ждать, когда будет деньги. Sizlarga ham rahmat. Mana hali ожиданияда turibdi. Oho, частично, яғни ma'lum bir qismi to'landi deyapti.
ko'ramiz. Частично ma'lum bir qismi debdi. Shunaqa ham holat bo'ladi. 15 dollar, 8 dollar bor edi. Ura, webinarimiz so'ngiga qarab 23 dollar kabinetimizga tushirib oldik. Ya'ni 15 dollar tushirib oldik, ichida 8 dollar bor edi. Ura! Mana webinarimizni oxiriga yakunlanguncha pulimiz ham tushib oldi. Katta rahmat barcha-barchangizga. Sog'-salomat bo'linglar. Keyingi darslarda uchrashguncha hammangizga rahmat deyman. Xayr deb qolaman.